Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar. Kayfiyatlar qalay? Har doim mana shunaqa xushchaqchaq kayfiyat tilab qolamiz. Doimo sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Aziz do'stlar, mehmonlarimizni birma-bir taklif etamiz. Hozir shu davraga taklif qiladigan insonimiz bu ustoz san'atkor, juda ham ko'p insonlarni xizmat ko'rsatgan artistlar, xalq artistlariga qo'shiq bastalagan bastakor okamiz. Yaxshi inson, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Musaxon Nurmatov, marhamat. Assalomu alaykum ustoz, xush kelibsiz. Va alaykum assalom, rahmat taklif qilganlaring uchun. Salomat bo'linglar. Tashrif buyurganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana bu qarsaklar muxlislar tomonidan siz uchun. Rahmat. Rahmat ustoz, marhamat. Davom ettiramiz. Hozirgi inson cover up degan ko'rsatuv bor, hammanglar ko'rgansizlar. Shu cover up loyihasining ishtirokchisi, ya'ni shu Musaxon Nurmatov ustoz san'atkori farzandlari Yusufxon Nurmatov, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Tashrif buyurganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlarga ham katta rahmat. Rahmat. Keling. Davom etamiz aziz do'stlar, xushovoz xonanda, Nihol mukofoti sovrindori Gulasal Abdullayeva, marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum Jahongir aka, xush vaqt bo'ling. Kayfiyatlaringiz qalay? A'lo darajada. Doimo mana shunaqa kayfiyatda yuring, hech qachon sizni bu kayfiyat tark etmasin. Marhamat. Ibo show. Xon taxta. Va men Jahongir Fozilxonov. Avvalambor xush kelibsizlar ustoz. Umuman xon taxta deganda biz tushunamiz buni, ko'pchilik aytadi. Ustoz san'atkorlar aytishdi, bu xon taxta o'zi nomi bilan xon, xonni taxtasi egilib bukilib qiynalmasin deb oldin dasturxonlar yerda yozilgan deyishdi. O'shaning uchun yasalgan, bu keyin xalq ichiga kirib har bir xonadonda ham paydo bo'lgan deyishdi. Endi bu xon taxtani atrofida ba'zi yaqin insonlar, xon taxta xonadoningizda turadi. Xonadoningizda o'z-o'zidan yaqin insonlar keladi, yaqin insonlar bilan diydorlashamiz. Shu xon taxtani atrofidagi diydor, ko'chadagi diydordan qanchalik ustun, shu haqida gaplashsak ustoz. Avvalo taklif qilganlaringiz uchun rahmat. Xon taxta ko'rsatuviga deyilganda o'zi xayolingizga keladigan voqealar o'zi boshidan o'tgan voqealar bir xil bo'laru, esda qolish har xil bo'lar. Biz yoshligimizda biz 6 ta o'g'il bir qiz bo'lganmiz. Dadam qani hamma yig'ilchi deysa, klub plenum bo'lar ekanda diridik. Shu xon taxta atrofida o'tirar edik. Onam, otam, akalarim. Endi u davrlar o'tib ketdi. Shu ko'z tushadigani qolgani shu xon taxta bo'ldi. Eng ulug' voqealar, eng odamni hayotida jannatga o'xshagan kunlar o'sha davr bo'ldi. Endi Gulasal prodyuserim bilan shu xalq xizmatlariga, davlat tadbirlariga borganimizda azgina 1 soat, 2 soat qaritoshlar bilan ko'rishga ruxsat beradilar. Va biz shu Namanganga ketar chog'imizda hamma qarindoshlarga telefon qilib, biz ketyapmiz. Buvimnikida yoki bobomnikida yig'ilamiz. Keyin hamma amakilar, tog'alar, xolalar, ammalar, jiyanlar hammalar yig'ilishib, qarindoshlar kutib turishadi. Kimdir tug'ilgan kuni o'tib ketgan bo'lsa, ana o'sha tug'ilgan kunni nishonlaymiz. Yoki bo'lmasam, umuman men borsam, Xudoga shukr, juda ham yaxshi kutib olishadi, bir bayramdek maza qilib ko'rishib, ana o'shunaqa paytlari vaqt topamiz xalq xizmatlariga borganda ko'rishish. Yusufxon, xon taxtani atrofida hech otadan gap eshitganmisiz? Yo'q. Xavotir qilmang, endi adezlarga yetkazmaymiz bu narsani. Hammasiga rahmat aytaman.
endi nima bo'lsa ham yaxshi bo'lsin deb gapirganlar, nima bo'lsa ham. Ota har doim o'zi farzandini, lekin ota har doim bolani ozgina jululab turmasa-chi, taltayib ketadi. Ba'bir mana ota kasb tanlagansiz. Bilamiz, xonandalik ham qilgansiz ustoz. Hozir bastakorlik qilasiz. Nima ijodda xizmat bo'lsa, madaniyatga shu umuman hissa qo'shadigan nima ish bo'lsa, siz shu ishda xizmat qilasiz. Hattoki nechta yulduzlarni ham chiqargansiz, buni biz bilamiz. Sizni qo'shig'ingiz bilan yulduz bo'lib ketgan insonlar, xalq artisti bo'lganlar ham bor orasida, xizmat ko'rsatganlar ham bor. Bunga hissingiz juda ham katta. O'shani mana farzandingiz ham shu yo'lni tanlabdilar. Shu farzandingiz ham sizga o'xshab o'zlari qo'shiq yarata olinglarmi? Yo'q, siz qo'shiq yaratib berish niyatingiz bormi hozir? Yo'q, men xohlaymanki harakat qilib ko'rish kerak. O'zlari. Ha, mabodo qo'ldan keladimi yo'qmi, lekin baribir harakat bo'lish kerak. Albatta. Harakatlar baribir bir kun natija beradi. Yozmaganda ham harakat qilaverish kerak. Xontaxtani atrofida qir billa o'tirib bir ijod qilganmisizlar yoki bir qachon ijod qilishni boshlagansiz? O'zi hammani Sulxon taxtidan o'zi. Shunda o'tirib, shunda uxlab qolinadi yonida. Yana she'rlar tiklanadi. Hayot shuni ustida bo'ladi o'zi. Usullar, musiqalar hammasi. Birinchi o'rgangan qo'shig'ingiz qaysi qo'shiq bo'lgan? Sulxon taxti atrofida chertib bir ijod qilganingiz. 5 yoshimda bo'lgan bog'chada. Kim o'rgatgan? Onam o'rgatganlar. Naqldim ashla u klassik mumtoz ashula bo'lgan, bog'chada aytganman. Ehi, ana. Nimadan boshlashgan o'rgatish sizga? Ko'rdingizmi, haqiqiy san'at, haqiqiy ijodkor. Bir ikki qator o'sha naqldim senga men yorim. Jamolingdan ejtoqilding. Naqdim senga men yorim, jamolingdan jido qilding. Yusufxon Nurmatov! Rahmat. Yoshingiz nechida agar sir bo'lmasa? 22 ga kirdim. Men 40 ga kirib hali shu yosh bilan bilmayman, uyat menga bor. Xijolat qilib qo'ydingiz o'g'lingiz aka. Bunaqa qo'shiqdan o'rganishni boshlabsiz, demak bu kelajagi bor ijodkorsiz. Hali u sizni ancha ishlar kutyapti. Faqatgina omad tilaymiz. Hammadan o'tib yuring. Ilohim. Endi Gulasal, siz birinchi o'rgangan qo'shig'ingiz qaysi bo'lgan? 4.5 yosh, adashmasam. 4 yosh, 4.5 yosh. Birga bitta bog'chaga borganmisizlar deymiz. Bular 5 yoshlarida o'rgangan ekanlar. Qaysi ashni o'rgangansiz? I am a disco dancer. Endi ko'proq ba'bir qizlaringizga kinolarga qiziqqandi. Men biz ham yoshligimizda, men sinim, opam, qarindosh-urug'larim hammaligi bizni bog'cha paytda o'shani men chelin tanoviga qiziqqanman. O'z san'at kirishimga o'z chelin tano nimalari yoqadi. U ashula aytib kinolarda ham o'ynab yuraveradi-ku. Hincha ashulalarni ham eshitib aytib turishga harakat qilaman, lekin o'sha paytlari onajonim xamir qoriyatganlarida menda ham shu onamni o'rgatganlar birinchi qo'shig'i. Yurakdagi sozim ilhomim, senga bukun jonim onajon. Yurakdagi sozim ilhomim, senga bukun jonim onajon. Sharaflayman ulug' ayyoming, mehribonim jonim onajon. Sharaflayman ulug' ayyoming, mehribonim jonim onajon. Onajonim, jonim onajon. Gulasal Abdullayeva. Ustoz, siz bitta yaqinda qo'shiq yozdingiz. Bu qo'shiq
misol uchun 1-2 yil 3 yil tanaffus qildi bu xonanda. Shu insonga bitta ashula yozib berdingiz, u qo'shiq oldingi ijodidan ham ko'ra yuksakroq yutuqqa erishtirib yubordi. Agar buni ko'pchilik bilib turibdi, shu Zohir Shohjo'rayev da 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 degan ashulasi. Shu inson bastalaganlar. Endi siz bastalagan qo'shiqlarni men endi yoningizga ko'p qatnaganman-ku, menga ham qo'shiqlar yozib berganlar. Shu Onoq deb nomlangan qo'shig'imizni bir 3 yil oldin, 4 yil oldin ijro etganmiz. Shu ustoz bastalab berganlar. Men o'shanda borganimda ham siz bir joyga chiqib ketganingizda bolalar shogirdlar qo'yib berishganda ashulalarni, hamma qilingan, ijod qilgan ashulalaringizni o'shanda eshitib o'tirganman-da, yutuqqa erishgan qo'shiqlarni o'zingiz ijro etgan, etib keyin ularga ko'rsatgansiz-ku. O'sha ijro etganingizni eshitib, etlarim jivirlab ketgandi. Ular men ko'p qo'shiqchilarni sizlikidagi chiqmagan joylarini o'sha yerda bilganman, lekin u qo'shiqlarni eshitganman. Zo'r deganman, lekin sizning ijroingizni eshitganimda, "Ey, qo'shiq bunaqa bo'lgan ekan-u" degan joylarim bo'lgandi. Agar yo'q demasiz, shu ikki qator shu dadani o'zingizning ijroingizda siz birinchi bastalagan siz bastalagan ijroda eshitsak. Uni so'zi esimda yo'q, lekin u ancha uzoq bo'ldi deb. Yor qalbiga yo'l istab, unchalagan gul istab, bir mehribon qo'l istab, yaxshi ko'rib qoldimda. Da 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 yaxshi ko'ra qoldimda. Nizohan Nurmatov, ko'rdinglarmi anu karabilni bundoq okeanga qo'yversa suzib ketadi, mamlaqa to'lqinlanib ovoz shunaqa ketadi bu akada, mamlaqa to'lqinlanib. Men misol uchun havas qilaman ustoz, men lekin o'xshatish juda zo'r bo'ldi. Sababi buni muzikasini yozish paytimizda Toyraga Qo'ziyev bilan yozdik. Shunda muzikada shuna talab bo'lib qoldi. Shu sekin ketish kerak-da bu. Sayohatga o'xshab. Shunga muzika ham to'lqinlanib, to'lqinlanib. Ana birdaniga tars emas. Fikrimiz bir joyda chiqibdi demak. Shuni biz fikrlovdik, demak to'g'ri fikrlayapsiz. Men shu narsani sezdim-da, demak muxlislar, eshituvchilar ham shu narsani his qilgan. Demak bu to'g'ri natija bergan, o'ylaganinglar. Endi boshqa shularni ham so'rasam, hozir ulardan zo'r ijro etib qo'yasin, lekin ochig'ini aytaman, men o'zim xijolat bo'lib esingizda bo'lsa 2-3 martalab borib telefon qilib, usta, sal xijolat bo'lmang. Siz qilgan ijroni yarmiga ham yetkaza olmayapman. Men yozib bergan qo'shig'ingizni maylimmi, sal o'zimni yo'nalishimga bursam deganimda, bu qo'shiq sizniki, qanday xohlasiz aytoring degan. Endi dunyo har xil ijrolar bilan go'zalda, bir xil ijro bo'lishi noto'g'ri bu. Shu bog'dagi gullar har xil bo'lganidek, odamlar har xil bo'lganidek, kunlar har xil bo'lganidek, fasllar, ijrolar har xil bo'lish kerak. Mana sizning ijrochiligingiz ham alohida yo'nalishga ega. Agar bu ijrochilik bo'lmasa ham san'atda kamchilik bo'lib qoladi. Bu joyda ham odam bo'lish kerak. Bu ijrochilik ham kerak juda. Hammasini faqat bir tomonga burish noto'g'ri. Shuning uchun sizni ham ijodingizni juda qadrlayman. E, xursand bo'laman. Biz o'zbek san'atida mana shunda yoshlarga yaqin ijrochilik borligini men o'zim qo'limdan kelmagan ishni yaxshi ko'raman. Shuning uchun sizning ijrochiligingizni men aytalmaganligim uchun menga juda bu qadrli. Menda yo'q-da shu. Rahmat ustoz, rahmat. Lekin bir yengillikni ko'rdim farzandingizda. O'sha cover up ko'rsatuvda maza qilib ishlamoqchi bo'lgan yo'nalish, men bir noodatiy bir qanaqadir narsalar qilib, repla qilib, shu narsani bir yengilligini ko'rdim, deyman. Shu farzandingizda bu cover up dasturida Shohrux reperni ashulasini o'zlarinikiga to'g'irlab, ba'zigina replarini ham to'g'risini aytaman, endi Shohrux repdan sal yaxshi etib qo'ydilar-da, repini ham. Misol uchun Shohrux o'zim ukam, yaxshi ko'raman, do'stim, qadrdonim. O'zi ham maza qildi, men ko'rdim va oxirida birgalikda aytishdi duet. Endi shu narsani siz televizorda ko'rgandirsiz. Ko'rdingiz. Lekin mana bunaqa yonma-yon jonli eshitmadingiz, to'g'rimi?
O'shani eshitdik, nima deysiz? Ma'qul. Ma'qul bo'ladi. Ha. Agar tanbeh bo'lsa, shu xon taxtani atrofida bo'ladi hozir. Marhamat, Yusufxon Nurmatov. Avvalambor uzr. Men o'zi maqomchi bo'laman. Yo, to'xtang. Birinchi mamna qilamiz. To'r qator klassikadan etas. Bir ko'rsataylik, o'zi shu klassik ijrochisi bu yigit. Bir klassikadan eting, keyin u ashulalar oddiy ashulalarligini isbotlab berasiz. Shashmaqomdan chorgoh etib beray. Umrim yuzingni nuri bilan doimo bahor. Kelkil yuzingsiz o'ldi xazon, xush bilan azor. Endi Yusufxon o'sha kaverapti bitta shohruh reper rashvasini aytgansiz. O'shani bir eshitaylik qani. On solligi deb ashulalarni isbotlab qo'yaylik. Yoronay, yoronay, qadi bozor berma jononim, jononay. Nochor qilma yoronay, yoronay, sabrimni sinama jononim. Qasam, ha, ko'zimga oyda ko'rinasan, lekin-da negadir holatim shu kuyga ko'nikmas, hali beri nari ko'nglingga yo'l topilmas. Gapirma, boshingni qotirma, iltimos qilganda nima bo'lma, yo'q foyda deganing, degan aytganing aytgan, bizni gap kesadigan oxirgi rejada. Yoronay, yoronay, qani bozor berma jononim. Qo'lda guldasta, ko'zlarim mushtari, yuragim xasta. Bir soat bo'ldi, toqatim o'ldi, sen esa yo'q, qurbonlarim bo'ldi. Kayfiyat yaxshi u yomoni emas, bo'ldi yetar endi keragi emas. Ko'zimga ko'rinma aldamchi yovuz, deya olmayman sarmasuz. Yoronay, yoronay, qadi bozor berma jononim. Katta. Yusufxon Nurmatov. Rahmat, marhamat. Nima deysiz usta? Ya o'ziman rep juda qiyin janr deb hisoblayman o'zi aslida. Sababi repni o'zi kelib chiqish tarixi, buguni, ertasi, hozir eng rivojlanayotgan janrlardan biri. Endi mani xohishim shu ularda tilida nima deyapti bilmaymiz o endi. Balki yomon gaplar aytgandir. Shunga shuni ham o'zimizgilarda eshitgimiz keladi. Sababi bilamizki nima deyapti. Haqorat qilayotgani yo'q. Vatanga xizmat qilinglar, ota-onani hurmat qilinglar deyapti. Sevgi, muhabbat. Shuning uchun rep ham o'zimizga bo'lsin deyman. Shuning uchun repni qo'pol aytsam juda yaxshi ko'raman. O'zbekchasini.
Rahmat. Endi rep degani xuddi bir ani bizani baxshilar bor-ku, baxshi degan so'zlarni to'qib joyida aytib ketaveradi-yu. Ularda ham anaqa battle'lar bo'ladi-da, ani to'rttasi yig'ilib olib, hozir mana bunaqa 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 mantan kelyotdim, mana buni ko'rib qoldim, unga qarab mag'lub bo'lib qoqilib boshimni yorib oldim desa, kengisi maslahat berib ketadi. Sen unda borgunda, mana bunaqa qilganda, banisa borib boshingni tiktirganda unda sen borgunda, addeni mashinasini olgunda, oldiga borib bu maniki deb pantavatsa qilganda, yo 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 yo. Demak, haqiqatan qiyin ekan mana. Shuni biz bilmaymiz-da. Mana siz bilar ekansiz. Qarsa kelib olsin. Rahmat. Gulasal, endi sizdan bitta eshitsak. Nima deysiz? Xo'p, marhamat. Nihol mukofoti sovrindori Gulasal Abdullayeva, marhamat. Yo'l bo'lsin. Yo'l bo'lsin. Oh,
Endi mana ustoz sizga bastalab bergan qo'shiqlar haqida gaplashsak, qaysi qo'shiqlaringizni? Albatta, biz endigina ijodni boshlagan chog'larida ustozimizni bizga juda ham katta mehnatlari singan. To'g'risini aytaman, kollejda Namangan san'at kollejida milliy an'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha o'qiganimligim uchun milliy estrada qo'shiqlarini aytishga qiynalardim. Studiyada ovoz yozishga juda ham qiynalardim. Ko'p sirlarni bilmasdim. Shuning uchun birinchi ustozdan shu Qiynama jonim nomli qo'shiqlarni olganimizda oshiqni devona deb o'ylama yorim. Oh meni begona mana shu qo'shiqlarni aytishga men qiynalardim. Ritmdan orqada qolib ketib qolarmidim. Shunda ustoz kelib erinmasdan sog' bo'lsinlar. Studiyada o'zlari ovoz yozirardilar. Rahmat ustoz, sog' bo'ling. Endi bu sir emas, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov desa bo'ladi, 100% shu qo'shiqlarni bastalagan inson, shu inson juda ham ko'p ijrochilar, shu Alisher Fayz bilan ham to'g'rimi ishlagansiz. Juda ham ko'p el yurtga xizmat qilib yurgan shu xalq artistlari, xizmat ko'rsatgan artistlari, yosh xonandalar barchasi shu insonni qo'shiqlarini etib, ijro etib, shu elga, yurtga hurmatga sazovor bo'lib yurishdi. Rahmat ustoz sizga. Qarsagili bo'lsin. Endi navbatni bir musiqaga bersak, ustoz. Navbat Ibo Show'ga. Marhamat. Thank you.
Endi shu ko'rsatuvimiz so'ngida bir iltimosimiz bor, ustoz. Yo'qdimi siz shu xon taxtamiz mana ko'rganingizdek har bir kelgan san'atkorlar, ijodkorlar shu xon taxtamizga o'z tilaklarini bildirishgan va bu xon taxtamiz Zo'r TV kanalining muzeyida saqlanadi. Shunga iltimos tilaklarni bildirsanglar. Marhamat, Ivo Show. Ustoz tilaklaringiz hamma yurtimizga yaxshiliklar, faiz, barakot mana shunday tark etmasin, sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Hammaning xonadonida xotirjamlik, qutbaraka, faiz bo'lsin hammaning xonadonida. Yangi yil hammamizga qutluq kelsin. Rahmat. Zo'r TV kanali hamda xon taxta ko'rsatuvi ijodkorlarga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Taklif uchun juda ham katta rahmat. Hamma-hammaga chuqur hurmat, chuqur mehr bilan rahmatlar aytamiz. Sog' bo'linglar, doim shunaqangi yaxshi kunlarda ko'rishish hammamizga nasib qilsin. Rahmat. Bizga doim aytishadi, ustoz otangdek ulug' deb. O'shaning uchun ustozlarimiz sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Ustoz omon bo'ling, doimo sog' bo'ling. Juda ham ko'p-ko'p shogirdlar orqangizdan qolib, shu sizni berayotgan ta'lim bilimlaringizni yanada boshqalarga kelajakda yana bizni farzandlarimizga, nevaralarimizga yetib boradigan darajadagi ijodlaringizni yetkazadigan shogirdlar bor bo'ldi. Rahmat. Aziz do'stlar, biz esa siz bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Marhamat.